Ma'lumki, odam savdosi insonlar hayoti va jamiyat taraqqiyotiga jiddiy xavf soluvchi transmilliy jinoyat hisoblanadi. Birlashgan Millatlar tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, har yili dunyo bo'ylab 5 milliondan ortiq inson odam savdosi qurboniga aylanyapti. Ularning aksariyati ayollar va bolalardir. Bugun axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida odam savdosi, aniqrog'i bola savdosining og'ir oqibatlari, farzandlikka, vasiylik va homiylikka olish tartiblari, soha faoliyatiga oid matbuot anjumani tashkil etildi. Hozir shu haqda. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili dunyoda 1 million 200 ming nafar bola odam savdosi qurboniga aylanadi. Matbuot anjumanida aytilishicha, keyingi yillarda respublikamizda milliy qadriyatlarimizga zid bo'lgan chaqaloq va bolalar savdosining oldini olish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Xususan, farzandlikka hamda vasiylik va homiylikka olish tartiblari yanada soddalashtirilmoqda. O'sha farzandlikka olishdagi talabning yoki belgilangan hujjatlarning ko'pligi nuqtai nazaridan bizda Xalq ta'limi vazirligi yaqinda 2020 yilda Vazirlar Mahkamasining 739-sonli yangi qarorini qabul qildik. Bu qarorda o'sha farzandlikka oluvchi shaxslarga qo'yilgan hujjatlar nuqtai nazaridan talablar ancha yengillashtirildi. Birinchidan, o'sha mahalladan talab qilinadigan ma'lumotnoma bekor qilindi. Ish joyidan hamda mahalladan tavsifnoma bekor qilindi. Hamda murojaatni ko'rib chiqish muddati vasiylik homiylik organlari tomonidan 30 ish kunidan 10 ish kuniga tushirildi. Ayni paytda yurtimizda 30 mingdan ortiq oila vasiylik asosida o'z xonadonlariga bolalarini qabul qilishgan. Matbuot anjumanida ana shu oilalar qancha muddat davomida belgilangan tashkilotlar tomonidan kuzatuvda bo'lishlari xususida ham so'z yuritildi. Farzand asrab olgan oila qancha muddat kuzatuvda bo'ladi? Bizda vasiylik homiylik organlari tomonidan mana aytib o'tishim mumkin, bugungi kunda 33 mingdan ortiq farzandlikka berilgan bolalar, voyaga yetmagan 18 yoshga to'lmagan bolalar nazoratga olib boriladi. Qachonki bu voyaga yetib 18 yoshga to'lgandan keyin bu kuzatuv bekor qilinadi. Bir yilda 2 marta o'sha turmush tarzini, uning yashash sharoitini o'rganib, tegishli xulosa qilib olib boriladi. Bugungi kunga kelib har bir ayol e'tiborda, davlat himoyasida. Ularga psixologik yordam ko'rsatilib, ijtimoiy qo'llab-quvvatlanmoqda. Bu esa bola savdosining oldini olishda o'ziga xos ko'makdir. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.